uzoq yillar umr ko'rgan otaxonlardan so'rangda dunyoda eng qadrli narsa nima desangiz aytadi de. internetda bir yurtni ham ulamolari mana shunday mashvorat qilgan haqidagi axborotni ko'rib qoldim sahobalar so'ragan ekanlar aa ya rasululloh sollallohu alayhi vasallam ya rasululloh sollollohu alayhi vasallam modomiki azon bilan iqomat orasida duo qabul ekan nima deb duo qilaylik dedilar payg'ambarmiz alayhisalotu vassallam olamdan o'tib ketganlarian keyin abu bakr siddiq roziyallohu anhu o'rinlarida xalifa bo'lib qoluvdilar suhbat qilgani chiqdilar rasulimiz alayhialotu vassallami minbarlarning yonida turib suhbat qilayotib yig'ladilar siz dasturxon ustida o'tirib nabiringizni erkalatib boshidan silayotganingizda bir yurtda ochlikdan zorlikdan onam deb dod deyayotgan go'daklarni ko'z oldingizga keltiring assalomu alaykum aziz birodarlarim videoni keng tarqalishi uchun layk like bosishni unutmang payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz vassalomu alaykum va rahmatulloh bismillahi rohmani rohiym الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قدم قدم دل لرمز أطا بابالارمز ممالارمز كل قلالهم دعاء ألتسلر تنشليك وعمالك سورة دعاء chunki mana shu tinchlik va omonlik orqasidan hamma ne'mat kelib chiqishini ular nafaqatgina duoning ma'nosidan balki o'zini hayot tajribasidan bilganlar uzoq yillar umr ko'rgan otaxonlardan so'rangda dunyoda eng qadrli narsa nima desangiz aytadi tinchlik bolam dedi. umr bu hayot bu g'animat ne'mat buni g'alimat bilinglar deydi ko'p narsani boshdan o'tkazgan shuning uchun qachon duo so'rasangiz tinchlik va omonlik bo'lsin deydilar nega mana shu duoni qilganlar ular chunki hayotiy tajribalaridan tinchlikni qanchalik ulug' ne'mat ekanligini bilganlar ular qanaqa qiyinchiliklarni boshdan o'tkazmadi deysiz qancha notinchliklarni ko'rmadi tinchlik bo'lmasa hech qanday baxtu saodat yo'qligini o'zlari ma'non va jismonan bilganliklari uchun shu duoni qiladilar qur'oni karimda payg'ambarlarning duolarini misol keltiradi va ularning duolarida ham ayni tinchlik so'ralganligini alloh bizga ta'lim beradi jumladan qur'oni karimda ibrohim alayhissalomning duosi keltiriladi suray baqaroda ibrohim alayhissalomni duosi keltirilib olloh shunday deydi ibrohim alayhissalomni duosini eslatyapti alloh taolo eslang ibrohim alayhissalom qanday duo qilgan ibrohim alayhissalom robbim buni ya'ni bu yurtni omonlik yurti qilgin va ahlidan ollohga va qiyomat kuniga iymon keltirganlarni mevalar ila rizqlantirgin deb duo qildi duolarini qarang ikkita buyuk bir ne'matni so'rayapti biri ularga ofiyat ikkinchisi ularga rizq so'rayapti mana shu duoni ibrohim alayhissalom qilganligini alloh bizga misol keltirar ekan bizga ham mana shunday duo qilishlikni tarbiyasini beryapti mana shu oyatdan kelib chiqib ham bizni ajdodlarimiz ajda, mana shunday duo qilganlarda olloh tinchlik bersin rizqingiz mo'l bo'lsin deb duo qilganlar demak buni qadriga yetmoq kerak azizlar tinchlikni qadriga yetish kerak ki olloh saqlasin tinchlik yo'q bo'lsa namozimizda ham rohat bo'lmay qoladi bizlar har yili ramazon oyida xatmi qur'onlar qilyapmiz machitlarimizda 27 yetti kunlik xatmi qur'on bo'lyapti baralla qoralarimiz qur'on o'qiyaptilar taroveh namozlarida imom domlalarimiz muhtaram ustozlarimiz suhbatlar qilyaptilar lekin qaysidir bir diyorlarda xatmi quron qilish u yoqda tursin azizlar hatto taroveh namozini ham o'qiy olmayaptilar mana shu tinchlikni yo'qligidan tinchlik bo'lsa bo'larkanda bu ishlar man esimda o'tgan yili ramazon oyi kirishidan avval biz ulamolar kengashi to'planib yurtimizda ramazon oyini qanday qilib shukuhli va faraxlik o'tkazish haqida mashvarat qildik maslahatlashdik qanday qilsak ramazon chiroyli o'tadi tarovehlar qanday bo'ladi xatm qur'onlarni qanday o'qiymiz hammasini chiroyli maslahatlar qildik yigirma yetti kundik xatm qilamiz duolar qilamiz deb o'sha kuni men nogahon internetda bir yurtni ham ulamolari mana shunday mashvorat qilgani haqidagi axborotni ko'rib qoldim u yurtni na nomini aytmay bir yurtki urush bo'layotgan qiyinchilik mashaqqat mushkul bo'layotgan yurtning diniy ulamolari to'planib yurtimizda notinchlik har joyda urush qon to'kilish shunday ekan qanday qilib bu yil ramazonda tarovihlarni o'qimasdan ibodatlarni to'xtatishligimiz mumkin degan mashoratga yig'ilibdilar ulamolarni ko'zlarida yosh qalblarida mahsunliklar modomiki odamlarni hayoti xavf ostida ekan bu ibodatlarni qilmay tursinlar degan fatvoni beribdilar ha azizlar bu juda og'ir fatvo edi ammo allohga shukur bizni yurtimizda mana shu birgina tinchlik qanchalik qadrli ekanligini ko'rdik shunday ekan buni qadrlamoq kerak oyatga muvofiq tinchlik haqida ko'p ko'p duo qilish kerak buyuk vatandoshimiz imoma termiziy rahmatulloh alayhi bir hadisni rivoyat qilgan ekanlar ushbu <uspooh> hadisni buyuk sahobalardan biri anas ibn molik roziyallohu anhu aytib berganlar rivoyat qilganlar ya'ni payg'ambarimiz alayhissalom shunday degan ekanlaru iqomat bilan ozonning orasidagi duo hech ham qaytarilmaydi dedilar rad qilinmaydi dedilar ya'ni ozon aytildi va ozondan keyin iqomat aytiladi namozda mana shu ozon bilan iqomat orasida duo qilinsa u duo hech ham qaytarilmaydi deyapti ya'ni albatta ijobat bo'ladi deyaptilar ikkinchi bir rivoyatda mana shu hadisni ikkinchi rivoyatida yana bir rivoyatda ayni shu gapni gapirganlarida sahobalar so'ragan ekanlar paaa ya rasululloh sollallohu alayhi vasallam ya rasululloh sollollohu alayhi vasallam modomiki azon bilan iqomat orasida duo qabul ekan nima deb duo qilaylik dedilar shunda rasulimiz alayhissalotu vassallam ularga qarab dunyo va oxiratda ofiyat so'ranglar dedilar qarang dunyo va oxiratda ofiyat so'ranglar ofiyat tinchlikda ayni duo qabul bo'ladigan paytda so'rashlikni o'rgatyaptilar nega boshqa narsalarni aytmayaptilar payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom qancha so'raydigan narsamiz bor lekin payg'ambarimiz alayhissalom birgina so'z bilan ta'lim berdilar mana shu duo qabul bo'ladigan pallada sizlar alloh taolodan bu dunyoda ham u dunyoda ham ofiyat so'ranglar dedilar mana bu duo azizlar shuning uchun biz bu duoni ko'p qilishimiz kerak ekan va uni qadriga yetishimiz kerak ekan alloh taolodan har qanday o'sha duo qabuliyati bo'lgan paytni topganimizda dunyo va oxiratimizga ofiyat so'raymiz Jubayr ibn nufayr radhiyallohu anhu aytib beradilar abu naim rivoyat qilgan buni abu bakr siddiq radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhi salot va salamdan keyin maizaga chiqdilar payg'ambarimiz alayhi salot va salam olamdan o'tib ketganlaridan keyin abu bakr siddiq radhiyallohu anhu o'rinlarida xalifa bo'lib qoluvdilar Sohbat qilgani chiqdilar rasulimiz alayhialotu vasallam minbarlarning yonida turib suhbat qilayotib yig'ladilar yig'lab yuborib abu bakr ki, o'tgan yili o'tgan sanada mana shu joyda rasululloh sollallohu alayhi vasallam edilar dedilar endi u zotning o'rnida men turibman deb yig'ladilar va orqasidan 3 marta bir so'zni qaytardi deyaptilar sahobakk uch marta abu bakr siddiq roziyallohu anhu bir so'zni qaytardilar ya'ni aytdilarki alloh taolodan ofiyat so'ranglar olloh taolodan ofiyat so'ranglar olloh taolodan ofiyat so'ranglar deb uch marta qaytardilar olloh taolodan ofiyat tinchlik so'ranglar mana bu abu bakr siddiq roziyallohu anhuning duolari bo'ldi azizlar yig'lab turib aytgan duolari bugun ko'p yurtlarda notinchliklarni guvohi bo'lyapmiz urush bo'layotgan yosh yosh go'daklarni nolalari osmonlarga chiqyapti azizlar balo ofatlar tabiiy ofatlar guvohi bo'lyapmiz bu ham aslida notinchlik qancha qancha mana bu zilzilalar deymiz uv toshqinlar deymiz bu ham notinchlik olloh bunaqa balo ofatlardan ham saqlasin va inson o'z qo'li bilan yaratadigan ofatlardan balolardan ya'ni urushlardan saqlasin bugun yurtlarda yetim bo'lgan bolalarning qanchalari otam onamlar turibdi siz dasturxon ustida o'tirib nabirangizni erkalatib boshidan silayotganingizda suyukli farzandingizni peshonasidan o'payotganingizda bir yurtda ochlikdan zorlikdan onam deb dod teyayotgan go'daklarni ko'z oldingizga keltiring hech kim qolmagan na otasi na onasi na ukasi na singlisi hech kimi yo'q bolalar ko'chada ko'zlari jovdiragan holatda yig'lab turibdilar ularga na ovqat bor na boshqa ovqatni ham qizig'i yo'q lekin oilasi yo'q axir kichkinagina go'dakni ollohga aytib beraman degan nolasi butun dunyoni titratmadimi hammasi azizlar mana shu tinchlikni yo'qligidan emasmi shunday ekan tinchlikni qadriga yetish kerak tinchlikni qadriga yetish degani azizlar ollohga shukur deb qo'yish o'zi emas tinchlikni ta'minlashga xizmat qilish hammamiz bunga mas'ulmiz tinchlik oiladan boshlanadi oilada tinchlik bo'lsin farovonlik bo'lsin mahallada tinchlik bo'lsin shahrimizda tinchlik ana o'sha yurtimizga taralsin demak hammamiz mana shu tinchlik uchun mas'ulmiz alloh yurtimizni tinch vatanimizni obod qilsin hammamizni xonadonlarimiz doimo tinchlik va ofiyatla saodatga to'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh